Navbatdagi mavzumuz funksiyaning qiymatlar sohasi va grafigi. Bu dastlab funksiyaning qiymatlar sohasi nima degani? Qiymatlar sohasiga ta'rif beramiz. Bizga bir orta funksiya berilgan bo'lsa, y teng fx. Bu funksiyaning aniqlanish sohasi x bo'lsin. Ya'ni x tegishli x ga. Funksiyaning aniqlanish sohasi df bilan ham belgilanadi. Fx funksiyaning aniqlanish sohasi. Qiymatlar sohasi deganda nimani tushunamiz? Qiymatlar sohasi barcha x tegishli x larga mos keluvchi fx sonlar to'plami. Mana bu fx sonlar to'plami va barcha x tegishli x larga mos keluvchi fx sonlar to'plami fx funksiyaning qiymatlar sohasi deb yuritiladi va u yf bilan belgilanadi. Va misol ko'ramiz. Masalan bizga birinchi misol y teng 3x qo'shuv 4. Mana funksiya 3x qo'shuv 4 minus 2 dan katta yoki kichik yoki teng x kichik yoki teng masalan 5. Mana funksiyaning qiymatlari sohasini toping. Xo'p, dastlab bu yerda 3x ekan, demak tengsizlikni ikkala tomonni 3 ga ko'paytiraylik. 3 ga ko'paytirib biz quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. Minus 6 kichik yoki teng x kichik yoki teng 15. Yerda 3x bo'ladi. Demak, tengsizlikni hamma hadlarini 3 ga ko'paytirdik. Endi 4 ni qo'shamiz unga. Demak, hamma tomoniga 4 ni qo'shamiz. Bu holda mana bu yerda minus 2 kichik yoki teng 3x qo'shuv 4 kichik yoki teng 15 ga 4 ni qo'shsak 19 bo'ladi. Shunday qilib 3x qo'shuv 4 minus 2 bilan 19 orasida ekan. Demak, buni qiymatlari sohasi demak YF minus 2 dan 19 gacha. Mana bu oraliq bo'lar ekan. Ikkinchi misol. Y teng x kvadrat minus 1 dan aytaylik, masalan 2 gacha. Mana bu oraliqda bu funksiyaning qiymatlari sohasini toping. Mana funksiya berilgan. Aniqlanish sohasi minus 1 dan 2 gacha. Qiymatlari sohasini topamiz. Bu yerda kvadratini, x'ni kvadratini topishimiz kerak ekan. Kvadratni ko'tarish uchun mana bu oraliqni biz ikkitaga ajratamiz. Minus 1 dan 0 gacha bitta oraliq, 0 dan 2 gacha. Birinchi oraliqda x manfiy, 0 dan kichik, manfiy. Bu yerda kvadratga ko'tara olmaymiz. Dastlab biz bu tengsizlikni minus 1 ga ko'paytiramiz. Bu holda 1, tengsizlik belgisi teskarisiga o'zgaradi. Minus x katta 0. Ana endi minus x musbat bo'ldi, 0 dan katta. Minus degani manfiy degani emas. X ning o'zi manfiy, mana bu minus bilan bu musbat son bo'lyapti. Endi kvadratga ko'tarsak, bu yerda 1 katta yoki teng x kvadrat katta 0 dan. Mana bu oraliqni hosil qilamiz. Bu degani x kvadrat 0 0 kirmaydi. 0 dan 1 gacha. Mana bu oraliq bo'ladi. Va mana bu yerda ham x kvadratni topish uchun kvadratga ko'taramiz. Bu holda mana bunda tengsizlikni hosil qilamiz. Bu yerda x manfiy emas, shu sababli biz kvadratga ko'tara olamiz. Demak, x kvadrat bu yerda 0 dan 4 gacha bo'lar ekan. Mana bu oraliq bo'lar ekan. Demak, berilgan funksiyaning qiymatlari yf to'plami uchun biz quyidagi ikkita to'plamni birlashmasini hosil qilamiz. 0 dan 1 gacha birlashma 0 dan 4 gacha. Bu birlashma birinchi to'plam ikkinchi to'plamning ichida bo'ladi, shu sababli bu 0 dan 4 gacha. Shunday qilib berilgan funksiyaning qiymatlari sohasi 0 dan 4 gacha ekan. Xo'p, endi funksiyaning grafigi. Nima ekansa funksiyaning grafigi. Funksiyaning grafigi deganda nimani tushunamiz? Barcha x tegishli x larga mos keluvchi x, y nuqtalari to'plami funksiyaning grafigi deyiladi. Bunda y mana bunday formula bilan topiladi. Demak, barcha x tegishli x larga mos keluvchi x, y nuqtalari to'plami demak funksiyaning grafigi deyiladi. Mana misol uchun mana funksiyaning grafigini ko'raylik. Y teng x kvadrat, bu yerda x minus 1 dan 2 gacha.
Funksiyonun grafiğini çizish uchun biz odatda funksiyaning bir nechta nuqtalardagi qiymatlarini hisoblaymiz. Masalan, bu yerda x ning quyidagi qiymatlarini ko'raylik. Minus 1, 0, 1, 2. Minus 1 ning kvadrati y ni topamiz. Y ni topish uchun x ning kvadratini topishimiz kerak. Minus 1 ning kvadrati 1, 0 ning kvadrati 0, 1 ning kvadrati 1. 2 kvadratı 4. Demek bir yerde biz quyidagi sonlar juftuna göre hasıl kıldık. X, Y noktalar. Minus 1, 1. 0, 0. 1, 1. 2, 4. Ya bu sonlarını, bu noktalarını koordinatlar tekstligida joylab chiqamiz. Minus 1 bo'lsin. Mana bu 1. Mana bu yerda 2 soni bo'lsin. Demak 1 2 3 4. 4 mana bu 1, mana 2 3. Minus 1 da 1 ga teng ekan. Minus 1 u 1. Mana topamiz bu nuqtani. Mana topdik. Keyingisi 0 u 0. 0 0 nuqta mana bu. X ga 0 ga teng, y ga ham 0 ga teng. X ga 1 ga teng, y ga 1 ga teng. X 2 ga, y ga 4 ga teng. Yana bu nuqtalarni silliq chiziq bilan tutashtirib chiqamiz. Natijada berilgan funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Bu yo'l bilan grafikni aniq chizish mumkin emas. Bu yerda aniq chizish uchun qanchalik nuqtalar sonini ko'p olsak, mana bu oralig'idan minus 1, 2 oralig'idan qancha nuqtalar sonini ko'p olsak, funksiyaning grafiki shuncha aniqroq chizilib, aniqroq topamiz funksiyaning grafikini. Masalan, mana bu yerda bu oralig'ida minus 1 da qiymati 1 ga tengligini bilamiz. 0 dan 0 ga teng ekanligini bilamiz. Mana bu oralig'dagi funksiyaning grafiki qanday ko'rinishda bo'ladi? Biz uni bilmaymiz. Shuning uchun bu yerda ayrim nuqtalarni olib, funksiyaning qiymatlarini topib, bunday yo'l bilan chizadigan bo'lsak, grafikni biz taxminiy chizgan bo'lamiz. Mana funksiyaning grafikini tasavvur qilish uchun mana shunday yo'ldan foydalanamiz. Demak, ayrim qiymatlarini olib, funksiyaning unga mos qiymatlarini topib, mana bu nuqtalar, mana bunday nuqtalarni topamiz-da, ularni tutashtirib chiqamiz.